Assalomu alaykum aziz qadrli futbol muxlislari. Farg'ona viloyati hokim klubiga 3-chi o'rinli uchrashuvi Champion TV YouTube kanali orqali jonli efirda tomosha qilyapsizlar. Dilmurod Abduqahhorov. Hakam hushdagi chalindi. Finalga start berdi. Andijon o'yinchilari to'pni egallab olishdi. Darvoza tomon zarba va darvozabon to'pni egallab oldi. Ichkariga uzatma o'tdi. Darvozabon mushtlari bilan to'p urib yubordi. Ichkariga uzatma o'tdi. To'pni saqlab qoldi. Yaxshi harakatlar. Darvoza tomon zarba. Himoyachi qaytarib qoldi. To'qonchi kirib olyapti. Ichkariga uzatma. Darvoza tomon zarba va darvozabon qaytaryapti. Yana bir zarba. Zarba esa noaniq. Darvoza tomon zarba va darvozabon qaytardi to'pni. Bo'shliq bor, o'ng qanotdan kirib olyapti Qo'qon o'yinchilari. Ichkariga uzatma. Bosh bilan zarba. To'singa deb qaytdi, yana hujum va Andijon himoyachilari to'p kelgan holda maydonni tark etdi. Yaxshi harakatlar. Darvoza tomon zarba va darvozabondan navbatdagi sev. To'pni to'xtatib qoldi, jamoadoshiga yetkazib berdi. Darvoza tomon zarba, darvozabondan navbatdagi sev. Pas o'tdi. Zarba berildi. Darvozabon qo'qonliklarda qanotga uzatmani amalga oshirdi. Qo'qonliklarda to'p o'yinchi kirib boryapti. Uzatmani amalga oshirdi. Darvoza tomon zarba. Gol! Oxiri Qo'qon jamoasi uchrashuvda hisobni ochib ketmoqda. Bir nechta xavfli vaziyatlarni raqib darvozasi oldi yuzaga keltirdi va oxiri bu vaziyatlardan foydalanib ketdi Qo'qon jamoasi. To'p saqlanib turibdi Qo'qon o'yinchilarida. Ichkariga uzatma o'tmadi. Boshqa kam birinchi bo'lim yakunlanganlik haqida hushtagini chaldi. Birinchi bo'limdan so'ng hisob 1-0 Qo'qon jamoasi oldinda. Qadrli futbol muxlislari, Farg'ona viloyati hokim klubiga final 2-chi bo'limga boshlagan start berdi. Birinchi bo'limdan so'ng hisob 1-0 Qo'qon jamoasi oldinda boryapti. Qaytarishdi. Hujum davom etadi. To'p andijonliklarda. Ichkaridan uzatma va zarbaga aylanib ketdi va raqib o'yinchisini uzatma o'tdi. Zarba berish kerak, zarba va gol. Undan tashqari holatda ekan hozir Andijon. Andijon o'yinchilari chap qanotdan kirib boryapti. Ichkariga pas o'tdi, zarba berildi. Aniqlik yetishmadi biroz zarbaga. Kurash. Andijon o'yinchilari to'pni oldirib qo'ydi va zarba. Gol urib ketdi Qo'qon. Hisob o'zgarmoqda. Gol. Davom etadi. Yaxshi harakat. Hozir yakka maydon holatga chiqib ketyapti. Biroz to'pni uzoqlashtirib yubor, zarba berish kerak va gol. O'yindan tashqari holatni belgilayapti hozir. O'yindan tashqari holatda kiritilgan ekan gol. Maydon ichidachi, o'yin qoidasi buzilmadimi? Bosh hakam, penalti yo'qmi? Gol inobatga olindi. O'yindan tashqari holat yo'q ekan. Uchrashuvda hisob qisqaryapti. 2-1 Andijon. Gol urib ketdi. Ular chap qanotdan ichkariga pas o'tdi. To'pni to'xtatib oldi. Davom etyapti va o'yin qoidasi buzilgani yo'q ekan. Penalti yo'q, o'yinni davom ettirdi deb boshqa gap. Davom etadi. Qo'loshga yetkazib berdi. Yaxshi harakatlar bilan orta qoldiryapti hakam jim. Uzatmani amalga oshirdi. Himoyachilar qaytarishdi. Zarba o'xshamadi. Va hujumda qoida buzilyapti ekan. Kirib boryapti. Pas o'tdi. Uzatma ichkariga to'pni to'xtatdi. Zarba berdi. Aniqligiga biroq aniqlik yetishmadi zarbaga. Andijon o'yinchilaridan markazda kurash qizg'in kechyapti. Kurash va
qizil kartochka ko'rsatilyapti. Hozir Andijon o'yinchisiga qon o'yinchisiga ham berish kerak, chunki ikkala o'yinchi Yubar Qo'qon jamoasi hozir oldinda boryapti. Aziz futbolchilar, stadiondagi tartibni o'zingizga saqlashingizni iltimos qilamiz. Daqiqalar o'tib boryapti. Futbol o'yinchilari, Farg'ona viloyati hokimligi kubogi 2023 musobaqasi